qanday deysizmi dinimizda bor faqat biz e'tiborsizmiz dinimizda har bir narsaning yechimi bor qanday yechim o'tgan yillari o'tgan yillari agar e'tibor beradigan bo'lsak sovuq aynan o'zining vaqtida emas noma'lum vaqtga kelyapti mana bugungi kunda bodom gullagan paytida ko'pchilikni bodomi gullagan paytida haqiqatda biz umradan kelganimizda surxondaryoga safar qilganimizda sarosiyoga o'sha joyda men ko'rdim bodom gullayotgan edi bu yanvarni boshi edi bu yanvarning ikkinchi haftasi desak ham bo'ladi undan keyin qanaqangi qish keldi sovuqlar keldi alloh taoloni fazli ila endi avval oxir tavakkal ollohga ko'pchilik aytishicha bodomning guli endi muzlab qoldi endi bu yil bodom yo'q hisobida degan ma'noda bir hojidoda aytadilar mahallamizning yoki ko'chamizning yoki tumanimizning hamma o'riklarini noma'lum vaqtda sovuq kelgani ikki yil oldingi gapmi nima bu yo uch yil oldingi noma'lum vaqt kelganda ayni o'rik gullab turgan vaqtda sovuq keldi hamma o'riklarni gulini muzlatdi o'sha e yili o'rik kam bo'ldi lekin bir hoji dodani uyiga borsak o'riklari o'riklari meva solganidan shoxlari sinay sinmay deyapti savol so'radik hoji doda nima bo'ldi sizga sizni hammani mahallani hatto sizni bir devor u yoqdagi qo'shningizni qo'shningizni o'rigini muz olgan sovuq urgan sizni o'rigingiz mevadan sinay sinmay deyapti qanday desa haqiqatda dedilar ikkinchi mart kuni edi dedilar ayni o'rik gullagan vaqti kechqurun soat bir telefonimga qarayman deydilar havo sovib ketyapti minus yetti minus sakkiz shunaqa holat bo'lyapti uyqum qochib bir ko'chaga chiqdim va aytdimda ya olloh subhanalloh nevaralarimni ne rizqi uyimiz hovlimizda o'zi bitta o'rik bor dedilar har kelganimda de, nevaralarim mana shu o'rik mevasini yaxshi ko'radi shuni ham olloh endi sovuqqa topshiramizmi tavakkal ollohga dedimda de, xayolimga bir narsa keldi nima keldi Alloh taolo aytgan qaysidir mushkulot tushganda qaysidir qiyinchilik bo'lganda qaysidir ish yopilganda qaysidir masalada qiynalib qolganda ta alloh taolo azon ayting degan olimlarimizni naqllari bor azon aytish kerak shu gap xayolimga keldida o'rikni tagiga keldimda soat bir kechqurun baland ovozda azon ayta boshladim deydi Allahu akbar Allahu akbar boshladik azonni dedilar qo'shnilarim hatto uyqusidan uyg'ondi bomdod vaqti bo'ldimide dedilar qo'shnimizni chiroqlari yondi bomdod vaqti bo'lganmikin deb men azonni tugatdim allohga duo qildim ya robbiy seni o'zingga tavakkal qildim dedimda de, duo qildim kirib qaytib yotdim dedilar o'sha yili meni o'rigimni sovuq olmadi dedilar mana bu o'rik dedilar butun mahallani butun respublikani mumkin o'riklarni sovuq urgan bo'lsa bizni xonadonimizdagi o'rikka hech narsa bo'lgan emas savol beramiz xonadoningizda qachon azon aytgan edingiz kim azon aytgan o'zi ertalabmi bomdodgami xuftondami kim kam shu kun shu kun oramizda juda kam juda kam nega mushkulot borda bizda rodar azon ayting uyimizda ham azonni ovozini eshitsin takbir aytaylik azonni baland aytaylik qo'shnilarimiz eshitsin azonni nega azon ayting deyapmiz chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar azon ovozining oxirgi tovushi qayerga yetib boradi shayton o'sha joygacha qochadi past aytsak bitta uy eshitadigan işte azon aytsak demak bitta uygacha shayton qochdi bizni uyimizdan balandroq aytsak butun uyimiz butun mahallamiz butun shirkatimiz o'sha i̇şte joylarga ham azon aytib qo'yaylik olloh taoloni o'zi azonning fazilati azonning barakasidan alloh taoloni inshaalloh o'zi biz sizga yaxshilik beradi olloh fazil beradi dinimizni peshqadam bo'lishlik dinimiz bizlarga peshqadam bo'lishlik dinimiz bizlarni mukammal bo'lishligimiz dinimiz bizlarga har bir ne'matdan bahramand bo'lishlik yo'llarini bizga o'rgatdi azon ayting shayton qochadi dedi azon ayting uyda baraka bo'ladi do'koningizga borib azon ayting olloh baraka beradi dedi biz nima deymiz uyalamiz birodar bir musiqani baland qo'yib do'koningizda shirkatingizda eshitsak uyatli emas bir azon aytsak endi uyatlida birodar do'konimizda bir joynamoz to'lib bir namoz o'qisak odamlar nima deydi do'konimizda astag'firulloh alloh panoh bersin mana tushlikda bir harom ichimliklar ichsak mayli endi odamlar hech narsa demaydi alloh taoloni o'zi panoh bersin qayerga boryapmiz biz bizni tarozimiz o'zi qanaqa qo'limizdagi tarozi qanaqa bir joyda do'konimizni bir chetida namoz o'qisak uyalib namoz o'qiymiz xo'p nega alloh taoloni o'zi panoh bersin birodar yoki namoz vaqti bo'lganda to'rtta benamoz o'rtog'imiz o'tirgan vaqtda birodar o'shalarga qo'shilib namozimizni qazo qilamiz ularga ayting to'xtanglar namozni vaqti bo'ldi tahorat qilib namozimni o'qishim kerak deng ular qo'shilib sizga namoz o'qisin kerak bo'lsa tahorati bo'lmasa ham siz namozingizni ular uchun tark etmang endi davradan turib ketamanmi bular nima deydi ko'pchilikda de bo'lgan shunaqa holat men de davradan deydi davradan olmadim deydi noqulay bo'ldim deydi alloh taoloni o'zi panoh bersin bemalol o'qiyvering namoz o'qimaydiganlar o'zini noqulay sezsin o'zi namoz o'qimaslik noqulay masala namoz o'qishlik peshonani sajdaga tekkizishlikni ollohni taqdir qilgani bu baxt alloh taoloni o'zi fazl bersin ayollarimiz menga deydi ro'mol yarashmaydi deydi alloh taoloni o'zi panoh bersin bu gapni aytayotganlarni iymoni juda zaif nega aslida insonga eng yarashadigan narsa o'sha insonga eng yarashadigan narsa do'ppi insonga eng yarashadigan narsa ibodat inson o'qib yuradigan narsaning eng yarashadigani qur'on inson aytadigan eng gapning fazilatlisi amr ma'ruf va nahiy munkar bugun alloh taoloni o'zi panoh bersin bizlarni tarozimiz bizlarni bugungi kunda olib borayotgan ishlarimiz bugungi kundagi bizlarni fikrlash tushunchamiz qayerga boryapti bugun alloh taoloni o'zi yaxshilik bersin alloh taolo fazil aylasin shariatda yurgan ayollar shariat doirasida yurgan ayollar ibodatini joyiga qo'yayotganlar shariat aytgan ishlarni qilayotgan ayollarga tasanno alloh taoloni o'zi fazil bersin alloh taoloni o'zi yaxshilik bersin albatta har zamonda har holda shayton insonni vasvasa qiladi yo'ldan og'diradi vasvasa qilmoqchi bo'ladi noto'g'ri fikrlar keltiradi mana shularga tik turgan holatda yaxshiliku fazilni in'om etib inshaalloh shariat amallarini bajarayotgan insonlarga alloh taoloni barokoti bo'lsin yaxshiligi bo'lsin alloh taoloni o'zi har birlarimizga dunyo va oxiratda saodatli bo'lishligimizni robbim nasib qilsin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar al al kalimatul imom termiziy rivoyat qilgan hadisda mu'minning yo'qotgan narsasi hikmat qayerda uni topsa eng haqlisi o'sha demak bizuvsiz qidirib yuradigan xuddiki bir narsani yo'qotib qo'ygandek har yerdan izlaydigan narsamiz nima hikmat ilm buni qidiring har har joyda eshiting har joyda eshiting uni ilg'ang uni tafakkur qiling amal qiling birodar mo'min odamni yo'qotgan eng narsasi hikmat qayerda topsa mo'min o'shanga haqliroq toping birodar qidiring unga amal qiling alloh sizga yaxshilik bersin bugungi kunda mana zikrlar bor zikrlarni ko'p aytgandik istig'forlar hamdlar rizq duolar aytib yuring doimiy tusga kiriting farzandingizga ham ayting alloh taoloni o'zi yaxshilik bersin bugundan mana 10 kun qoldi ramazonda o'g'lingiz qizingizga ayting birodar sen endi balog'atga yetib qolding ro'za olishing kerak hali hanuz yuribdi farzandim meni yosh bola bu hali ochlikka chida olmaydi. bu hali qiynalib qoladi farzandim ko'p ishlaydi bu ro'za olmasa ham bo'ladi birodar bo'lmaydi farzandingiz balog'atga yetib qoldimi u katta uni <unum>, bugungi kunda ibodatga tayyorlash har bir ota va oila boshlig'ining ishi tarbiya va hikmat onadan boshlanadi shuning uchun o'zingiz peshqadam bo'ling xonadonda ayollarimiz qanaqangidir kasallar ular masalan yoshlari kattaroq masalan yoki sog'liqlari ko'tarmaydi ular ertalab farzandlari va erlari bilan birga ro'zani boshlab bersin undan keyin mana kasalliklari bor yoki uni davolanishliklari bor yoki ularni sog'liqlari ko'tarmaydi mayli yashirin bo'lsa ham ovqatlansin toyinki farzandlarga tarbiya bo'ladi bu farzandimizni shunga tayyorlang alloh taoloni o'zi fazlu marhamat bersin yosh edik katta bobolarimizdan biz olti yoshda yoki ya yetti yoshda biz so'rardik biz ham ro'za olsak bo'ladimi desak bo'ladi derdilar abed vaqtigacha ular bilan birga qo'shilib ertalab ovqatlanib abed vaqti bo'lganda qornimiz och qolyapti endi men ro'zaman desam o'g'lim senga abedda ovqatlanish ro'za bo'lsang ham mumkin derdilarda de, darrov ovqat tayyorlab berardilar biz uni yerdikda endi men nima qilay desa biz bilan yana ro'za tutaverasiz derdilar va iftor vaqti bo'lganda o'g'lim rahmat sizga mana ro'za oldi bugun biz bilan tasanno alhamdulillah senga alloh yaxshilik bersin deb duo ham qilib qo'yardilar hozir buni eslasak u bu qanaqa ro'za bo'lgan hech qanaqa ro'za bo'lmagan lekin katta tarbiyaviy ro'za bo'lgan bu tarbiya bo'lgan bu haqiqatda tarbiya bo'lgan shuning uchun shunaqa qiling alloh taoloni o'zi har birlarimizga olib borayotgan ishlarimizga yaxshiliku manfaatni robbim nasib aylasin siz aziz jamoatdan duo talab birodarlarimiz borlar alloh taolo barcha duo talablarimizni duolarini ijobat aylasin toshkentdan kelgan mehmonlarimiz aziz jamoatdan duo talablar qiziltepadan bekmurod hoji inshaalloh qirq kunlik umraga ketayotgan ekanlar alloh taoloni o'zi umralarini qabul aylasin alisher shohista farzand talab ekanlar alloh taoloni o'zi solih soliha farzandlar bersin firdavs mirfayz ukalarimizaz jamoatdan duo talablar nodir aka safarda ekanlar safarlari bexatar bo'lsin lazizjon ukamiz farzand talab ekanlar alloh taoloni o'zi solih soliha farzand va inshaalloh safarlarini bexatar qilsin Subhonjon, jasurjon ukalarimiz siz aziz jamoatdan duo talablar zohid aka rossiyada ekan jiyanlari shifo talab ekanlar alloh taoloni o'zi shifoyi komil bersin umidjon ukamiz farzand talablar alloh taolo solih soliha qori Kari, qoriya farzandlarini olloh taqdir qilsin behruzjon asror bobo hoji bafo sulaymon siz aziz jamoatdan duo talablar haydar xo'ja farzandlari ota onalari haqlariga duo talablar alloh taoloni fazli ila biz hamma jamoat siz aziz jamoatdan duo talabmiz kelayotgan ramazon oyida mukammal ro'za olaylik o'tganlarimizni alloh rahmat aylasin ota onalarimiz tirik bo'lsalar alloh ularga uzoq umr sihat salomatlik bersin ramazonda gunohlarimiz kechirilgan holatda nomay amollarimizga jannati inson degan bitik bilan ro'zani xotimasiga yetqazmog'imizni robbim nasib aylab xonadonlarimizga ta alloh taoloni o'zi fayz va barakot bersin Amin hasbiyallohu ni'mal vakil, ni'mal va ni'man bi rahmatika omin